muhterem seni tamaşadığım dostlar. Aziz oynayıcı hanımkızlara. Bana bir neçe fırsattan son, her birimizin kalbimizde misilsiz tuyğular bağışlap, yenge 1991 yıl kirip geledim. Uzunin kuvanç ve taşvişleri bilen, alohida tarih zarvarağı aylangan eski elimizni muzeyga kuzatar ekanmiz. Onun fakat özge has bo'lgan alohida sarhisobi tasavvurimizda bir bir jonlanib ushbu fırsatta ko'z o'ngimizda qayta namoyon bo'lib o'tadi. Ha, yangi orzu, yangi baxt saodatni taklab, yangi yer kirib keladi. Ushbu damlarda ona diyorimizning shahar va qishloqlari bayram libosida. Har bir xonadon, oila davralari, do'stlar guruhlarida yangi yilni surprise va to'kin dasturxonlar atrofida kutib olish taraddudi qizg'in. Shuningdek, O'zbekiston oynay jahonining ijodiy xodimlari ham ushbu oqshomdan to tonggacha sizlarning xizmatingizda bo'ladilar. Butun bir yilning tarovatini, 12 oyning xush nafasini o'zida mujassam etgan dasturxonlarimiz uzra yilimizni tarovonlik bilan, to'kin sochinlik bilan o'tishini chin dildan niyat qilaylik. Bayram ruhi hamma joyda hukmron bo'lsin. Uni sevib, ohanglarini dilda takror aytib yurgan san'atkorlar, chehrangizga tabassumlar hadya etuvchi askiyachi va qiziqchilar, xalqimizning yuragidan otilib chiqib, yana sizning yuragingizni so'z bilan ko'tarib turgan shoirlar, adiblar, yangi yil bo'sag'asida tug'ilgan eng pokiza tuyg'ularni sizlarga izhor etadilar. Ha, bir yil ruhimdan o'tib bormoqda. Goh shod, goh mayus pallasi bilan. Azizlar, kutaylik har yangi yilni onalarning aziz allasi bilan. Yangi yil qutlug' bo'l. Muborak bo'lgin. Baxtu nasibaga tutashsin yo'llar. Barcha xonadonlar quvonchga to'lsin. Yangi yil tongidan yashnasin dillar.